Nima qilsangiz birikdan nohisoblar illat tashab ketgan prokuraturaga poraxo'rlik illatini. Uni tomir bilan uzishga harakat qilyapmiz, lekin og'ir bo'layapti. O'zbek millatini ertangi dunyo qarashini o'zgartirish, xalqimizni ishontirish, inontirish bu oson emas. Bu butun jamiyatimizdagi hamma tabaqalarga, hamma sohalar bilan xalqimiz xulosa qiladi. Qog'oz keladi, hamma narsa zo'r, oliy, adolatli. Bu misollar qayerdan kelyapti? Qabul qilgan qarorlaringni qabul qilishdan oldin o'zlaringni unvoniga qo'yib, qanday bo'lar ekan, adolatlimi yo'qmi? Mana shundan xulosa qilishlaring mumkinmi yo'qmi? Men O'zbekistonni yutuqlarini ham bilaman. Kamchiliklarini ham juda yaxshi bilaman. Agar bu kamchiliklarni o'zimiz hal qilmasak, bizni chetdan kelib hech kim hech qachon qilib bermaydi, shuni bilinglar. Uni biz qilishimiz kerak. Sizlar qilishlaring kerak. Biz ertaga jamiyatni kimga qoldiramiz? Farzandlarimizga. Bu farzandlarimiz baxtli bo'lish uchun biz jamiyat qurishimiz kerak. Men hayron qolaman shu 5 oy bo'ldi qo'yganimizga, 1 yil bo'lgan qo'yganimizga prezident qo'l qo'yadi, sudga 3 oydan keyin yurishi o'zgaradi, turishi o'zgaradi, qip qizil paraxo'r bo'ladi. Qora bilan qo'l maytim. Yo'q, u mumkin emas, sud unday qilmaydi. Yo'q, mana dalil, mana gap, mana ushlov. Hech kim sizlarga bu gaplarni aytmaydi. Hamma biladi-yu, lekin bilmaslikka oladi. Ko'radi-yu, ko'rmaslikka oladi. Bu tomoshabin. Bu siyosatimizga xiyonat. Bu illat odamlarni roziligiga olib kelmaydi, hech qachon. Noroziligiga olib keladi. Kechirasiz, sud xolagan narsasini qilib, u zaman o'tib bo'ldi. Mana bizda selektorda butun xalqimiz eshityapti, hamma viloyatlar. Ana shuni sizlarning bo'ynilaringizga, mana shu bir oy muddat bosh prokurorimiz bilan siz taklif berishlaringiz kerak. Afsuski, hozirgi vaqtda bu boradagi ahvol tubdan ijobiy tomonga o'zgargani yo'q. 50 nafar sudya jinoiy javobgarlikka tortildi. Joriy yilning o'tgan 6 oy davomida 7 ta sudya jinoyatga qo'l urdi. Nima qilsangiz, bu o'zimiz bularga juda katta imkon berdik. Bu xuddiki bular o'zicha davlat. Davlat bo'lsa adolat qani? Ma'naviy va axloq degan nima degani? Sudya vatanni sevish kerak. Xalqni sevish kerak. Yuksak ma'naviy axloqi saviyaga ega bo'lish kerak. Adolat va ma'naviyat mana shuni bilinglar, o'zaro chambarchas bog'liq. Ma'naviyat bo'lmagan joyda hech qachon adolat bo'lmaydi. Xafa bo'lmanglar, kimsizlar o'zi? Jamiyatda qanday sizlarga odamlar baho beryapti? Kimsizlarga bunday huquq beryapti? Aksariyat hollarda aybsiz shaxslarni oqlash uchun to'liq asoslar bo'lsa-da, jinoyat ishlari turli soxta bahonalar bilan qo'shimcha tergovga qaytarib kelishadi. Albatta, jazo, jazo, yana bir marta jazo. Qaysi ustozlarga buni o'rgatgan? Qaysi jamiyatda yashayapsizlar? Nima uchun men bu gaplarni gapiryapman? Kim qila oladi hozirgi adolatni? Kim ishonadi? Men bugun yangi rahbar bo'lib hamma yerga borib gapiryapman. Adolat, adolat deb. A bu yerda menga ishongan sudyalar adolatsizlik ish qilsa, bitta fuqaromizni ham adolatsizlik hukm chiqarish u xiyonat, siyosatga xiyonat. U biz bilganimiz hali. Sizlar hali kelishganlaringdan tashqari. Nima uchun biz xalq qabulxonalari va prezident virtual qabulxonasi tashkil qildik? Mana atrofimda yurganlarga ham ko'piga yoqmagan, yoqmaydi ham, yoqmagan ham. Hokimlarga ham yoqmaydi, hech kimga yoqmaydi. Bu tashvish kimga kerak? Xalqni eshitish nima degan gap degan men. Xalq bilan muloqot yili e'lon qilamiz, u nima degan gap? Nima biz muloqot qilmaymizmi deb menga juda ko'p atrofimda odamlar. Bitta narsani bilinglar, Xudo xolasa shunday vaqt soat keladi, tinchlik bo'lsa, baribir biz viloyatni ham, rayon hokimini ham biz saylaymiz. Adolat ana shunda bo'ladi. Nima uchun bu mana shu xalq qabulxonalari qildik? Biz odamlarni o'rgatyapmiz. Hozir ham tayyormiz, lekin saylanuvchi ham, saylakkonlar ham bir to'dani egallab saylamasligi hech kim hali kafolat bermaydi. Ongli ravishda bizda ongimiz o'zgarish kerak. Vatanparvarligimiz o'sishi kerak. Vatanni sevishimiz kerak. Bu narsalar hali bizda yo'q. Bir mahallani saylab olmayapmiz-ku. Bir mahallada 4 ta to'da kelib, maniki bo'lsin deydi, uniki bo'lsin deydi, xalqniki bo'lsin demaydi hali. Mana bu hozir bo'layotgan narsalar. Toshkent shahrida bir mana noinsofini aytaman, men keyin familiyasini. U yerdan do'kon deganim har 3 ta ishdan bittasini o'yin qilgan. Nimaga? Sheriklik bor. Xiyonatchi. Biz buni agar bilmasak nima bo'lardi? Inson taqdirini hal etishda sudyaning ongida adolat, tilida faqat haqiqat, dilida esa poklik ustuvor bo'lishi kerak.
Burayda 10 ta iş kıldılar. Şu 10 ta işte aldığını alış boyunca ne mi iş kılış gerek cemiyet? Kim aytadı cemiyetke? Kim inandıradı cemiyette? Kim kanun üstü var, ceza mukarardı baytaladı? Sizlerden başka hiç kim? Agar vatanparvar bosalar. Şunun için sudiyeler doğrusu da kanunge özgertiriş kırgızlarımız. Cemaatçilik, halkımızda vakilleri yazdı olsunlar. Bundan keyin sudiyeler faaliyetige birinci navbatta ahaliden şikayetken şikayetler sonu, ularning halk bilan muloqot qilib, odamlarning qiynayotgan muammolarini qanday hal qilayotganiga qarab baho beriladi. Qisqacha aytganda, bundan buyon sudiyalarga xalqning o'zi baho beradi. O'zi sudni eng katta maqsadi nima o'zi? Nima uchun sud qaror qabul qilamiz? Tarbiya. Shu yo'lga ertaga bolalar kirmasin, boshqa fuqaro kirmasin. Mana natija nima bo'ladi? A uni biz yopiq-yelpi qilamiz, hech kim bilmaydi. Nomiga emas. Sayyor sud qilib albatta televizorda ko'z-ko'z qilish kerak emas televizorda. Xalqni oldida ko'z-ko'z qilingan. Savol tug'iladi. Bu sudya fuqarolarga hukm chiqarishdan oldin jinoyat kodeksini ochib ko'rganmi? Ma'lumotimi ko'rmagan. Davlat xavfsizlik xizmati rahmatchi Zafar Baratovning kechirilgan jinoyati. Navoiy shahar IIB tergov bo'limi tomonidan Davlat xavfsizligining rahmatchi Zafar Baratovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishi Navoiy viloyat Davlat xavfsizlik xizmati xodimlarining talabiga ko'ra O'zbekiston Respublikasining Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasi 2-bandiga asosan uning harakatlarida jinoyat tarkibi bo'lmaganligi sababli harakatdan tugatilib, unga nisbatan qo'llanilgan qamoqqa olish chorasi va qidiruv bekor qilindi. Shuningdek, dastlabki tergov davomida unga tegishli bo'lgan avtomashina jinoyat quroli deb topilgan bo'lsa-da, unga qaytarib berildi. Bu holatni qanday tushunish mumkin? O'g'irlik sodir qilgan shaxs Davlat xavfsizlik xizmatining xodimlarining rahnamoligida jinoyat javobgarlikdan qutulib qolish maqsadida yolg'on ko'rsatmalar berib, bizlarni jinoyat javobgarlikka tortishimizga sababchi bo'lgan. Bizning jinoyat ishlari bo'yicha Karmana tuman sudining hukmidan norozi bo'lib yozgan apellyatsiya shikoyatimiz jinoyat ishlari bo'yicha Navoiy viloyat sudining apellyatsiya instansiyasida ko'rib chiqildi. Va sudning 2016-yil 15-noyabr kunidagi ajrimiga ko'ra jinoyat ishlari bo'yicha Karmana tuman sudining hukmi o'zgarishsiz qoldirilib, men va hamkasbim Firuz Sultonovga nisbatan 2016-yil 12-oktyabr kunidagi amnistiya akti qo'llanilib, asosiy jazodan ozod qilinganmiz. Biz jinoyat ishlari bo'yicha Karmana tuman sudining hukmidan va jinoyat ishlari bo'yicha Navoiy viloyat apellyatsiya instansiyasining ajrimidan norozi bo'lib, sizning davlat maslahatchilaringizdan biri bilan shaxsan uchrashib, dilimizdagi gaplarni aytib, sudlar tomonidan noqonuniy hukm va ajrimlar chiqarilayotganligini va haqiqiy holatlarga sudlar tomonidan e'tibor berilmayotganidan norozi bo'lib, haqiqatni yuzaga chiqarish uchun murojaat qilish maqsadida 2018-yil 4-fevral kuni oila a'zolarimiz bilan birgalikda Toshkent shahriga prezident administratsiyasiga borganimizda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi o'rinbosari B. Dehqonov bizni oldimizga kelib, bizni maslahatchilaringizdan biri bilan uchrashishimizga yo'l qo'ymasdan bizlarni Oliy sud binosiga olib ketdi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi o'rinbosari B. Dehqonov tomonidan 2018-yil 5-fevral kuni menga va hamkasbim Firuz Sultonovga jinoyat ishi bo'yicha xususiy protest keltirildi va Oliy sud jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atining shu kundagi protestiga asosan jinoyat ishlari bo'yicha Karmana tuman sudining hukmi va jinoyat ishlari bo'yicha Navoiy viloyat sudi apellyatsiyasi instansiyasining ajrimi bekor qilinib, jinoyat ishi yangitdan 1-instansiya sudida ko'rish uchun yuborildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Navoiy shahar sudi tomonidan bizni jinoyat ishimiz 1-instansiyada 2018-yil 18-aprel kuni ko'rib chiqilib, yana bizni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 209-moddasi 1-qismi va 234-moddasi 1-qismi bilan aybli deb topib, amnistiya aktiga asosan jazodan ozod qildi. Bizni sud hukmidan norozi bo'lib yozgan navbatdagi shikoyatimizga ko'ra 2018-yil 28-iyun kuni jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro viloyat apellyatsiya instansiyasida jinoyat ishimiz ko'rib chiqilib, jinoyat ishlari bo'yicha Navoiy shahar sudining 2018-yil 18-apreldagi hukmi o'zgarishsiz qoldirildi.
Biz sudning hukmi va ajrimidan norozi bo'lib, O'zbekiston Respublikasi Oliy sudiga nazorat tartibida shikoyat arizasi yozganmiz. Bizning mazkur nazorat tartibida yozgan arizamiz 2018-yil 4-oktyabr kuni bizga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi materiallari bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati ko'rib chiqilib, sud bizni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 209-moddasi 1-qismi bilan oqlab, Jinoyat kodeksining 234-moddasi 1-qismi bilan aybli deb topib, tayinlangan jazoni aslicha qoldirdi. Keyinchalik men bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 209-moddasi 1-qismi, 234-moddasi 1-qismi va 275-moddasi 2-qismi V bandi bilan sudlangan hamkasbim Sultonovning harakatlari yuzasidan jinoyat ishini unga oid qismi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining raisi o'rinbosari tomonidan nazorat tartibida protez keltirildi. Jinoyat ishini unga oid qismi 2019-yil 25-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi riyosatida ko'rib chiqilgan va Firuz Sultonov jinoiy hodisa yuz bermaganligi va sodir etilgan jinoyati daxli bo'lmaganligi munosabati bilan jinoyat ishini unga oid qismi Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasi 1 va 3 bandlariga asosan tugatilgan. Mazkur qarorda shaxsni qonunga xilof ravishda ushlab turish jinoyati, shaxs haqiqat huquqini muhofaza qilish organiga keltirilgan paytdan e'tiboran Jinoyat protsessual kodeksining 225-moddasi 1-qismi tartibida shu organ boshlig'ining ko'rsatmasi bo'lmasdan turib, uni ushlab turilgan paytdan boshlab vujudga keladi. Va tugallangan jinoyat ishi sifatida mustaqil jinoyat tartibini tashkil qilishligi. Shuningdek, men va Firuz Sultonov tomonidan Zafar Baratov shahar IIBga keltirilib, bu haqda rahbariyatga ma'lum qilgan bo'lsak-da, biroq Baratovni IIBga keltirishga topshiriq bergan IIB rahbariyati tomonidan uni ushlab turishga ko'rsatma berilmasdan, balki bizlarni boshqa shaxsni ushlab kelishga yo'naltirilganligimiz. Shu sababli tezkor qidiruv faoliyati o'tkazish jarayonida Zafar Baratov yuqorida qayd etilgan asos va qonunga binoan IIBga keltirilishining o'zi shaxsni qonunga xilof ravishda ushlab turish jinoiy hodisasi yuz berganligini anglatmaydi va bu jinoyat tarkibini bermaydi deb qayd etilgan. Vaholanki men ham shu kuni hamkasbim Firuz Sultonov bilan birgalikda va bir xil harakat qilganman. Bundan tashqari Zafar Baratov 2016-yilning 23-mart kuni soat 13:00 shahar IIB binosiga keltirilganidan keyinchalik o'z xizmatxonasida Baratovni chaqirtirib, u bilan tezkor qidiruv faoliyati yuzasidan suhbat o'tkazgan ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv boshlig'i A. Qodirovni yoxud shu kuni undan o'z xizmatxonasida tushuntirish xati olgan tezkor vakil O. Usmonovning shuningdek Z. Baratovni IIBga keltirilganligidan xabari bo'lgan shahar IIB boshlig'i Yu Ishmurodov va uning birinchi o'rinbosari E. Yoxyayevning Z. Baratovning ushlab turilishi asoslarini tekshirish choralarini ko'rmaganliklari yuzasidan ularning harakatlariga huquqiy baho bermasdan turib, meni va Firuz Sultonovni Zafar Baratovni Navoiy shahar IIBga keltirilgan paytda vaqtinchalik saqlash xonasiga joylashtirib, qonunga xilof ravishda ushlab turganlikda ayblab bo'lmasligi ko'rsatilgan. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 40-moddasida shaxsning buyruq yoki boshqa farmoyishini, shuningdek, mansab vazifalarini qonunan bajarish tufayli zarar yetkazilgan bo'lsa, jinoyat deb topilmaydi deb ko'rsatilgan. Bundan tashqari jinoyat qonunchiligiga ko'ra qonunga xilof ravishda ushlab turish jinoyat sodir etilishida bila turib ataylab qasddan sodir etilishi zaruriy belgilari mavjud bo'lishini taqozo etadi. Qanday qilib men bilan birgalikda Zafar Baratovni ushlab kelishda ishtirok etgan va shu kuni men bilan birgalikda Navoiy shahar IIB rahbariyatining topshirig'iga asosan harakat qilgan Firuz Sultonovning harakatlarida jinoyat alomati bo'lmaganligi uchun oqlanishi mumkin-u, Firuz Sultonov bilan birga bo'lgan va u bilan bir xil harakat qilgan men oqlanmasdan qolib ketishim mumkin. Buncha boqni sababini hozirgi kunga qadar O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi o'tirgan biror bir mutasaddi rahbar menga tushuntirib bergan emas. Men bir necha marotaba O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining kassatsiya sudlov hay'atiga shikoyat bilan murojaat qilgan bo'lsam-da, ular menga turli xildagi asossiz javoblar yuborish bilangina chegaralanib kelmoqdalar. Men sizning e'tiboringizni mamlakatimizning 3-chi hokimiyati bo'lgan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi va unga bo'ysunuvchi sudlar tomonidan mening shikoyatlarim yuzasidan yuborilgan javob xatlariga qaratmoqchiman.
Men 2021 yılının 13 Mart günü Buxoro viloyat Buxoro shahrida O'zbekiston Respublikasi Oliy sud raisi o'rinbosari I. Muslimovning sayyor qabulida va 2021 yıl 19 Mart günü Navoiy viloyati Karmana tumanida O'zbekiston Respublikasi Oliy sud raisi o'rinbosari R. Mahmudovning sayyor qabulida bo'lib, ularga o'zimni kassatsiya shikoyatimni taqdim qilganman. Ushbu shikoyatlarimga 2021 yıl 26 aprel günü O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi sudyasi Zafayziyevning imzosi bilan hozirda sud qarorlaridan norozi bo'lib, Oliy sudga yo'llangan shikoyatingiz jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atiga qabul qilingan. Murojaatingizni o'rganish natijasi yuzasidan qonunda belgilangan tartibda ma'lum qilinadi degan mazmunda javob xati berilgan. Shuningdek, ushbu shikoyatlarimga shu kuni, ya'ni 2021 yil 26 aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi sudyasi R. Madumarovni imzolari bilan siz tomoningizdan keltirilgan vajlar yana bir bor batafsil o'rganib chiqilib, sud qarori sizga oid qismini qonuniy deb topildi. Sud qarorini o'zgartirish yoki bekor qilish uchun asoslar aniqlanmaganligi sababli shikoyatingiz qanoatlantirilmasdan qoldirilganligini ma'lum qilinadi degan mazmunda javob xati berilgan. Buni qanday tushunish mumkin? O'zbekiston Respublikasi Oliy sudida ishlovchi sudyalar bir kunning o'zida menga ikki xil mazmundagi javob xatlari yubormoqda. Chunki ular tomonidan menga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi va shikoyatlarimda ko'rsatilgan vajlar umuman o'rganib chiqilmagan. Agarda meni jinoyat ishim va shikoyatimda ko'rsatilgan vajlar o'rganib chiqilganda edi, bir kunning o'zida bir sudya ishingiz ko'rish uchun qabul qilindi. Deb ikkinchi sudya ishingiz ko'rmasdan qoldirildi deb menga javob xati yozmagan bo'lar edi. Shuningdek, yana meni 2021 yil 17 mart kuni Buxoro viloyati Buxoro shahrida O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi raisi o'rinbosari I. Muslimovning sayyor qabulida va 2021 yil 19 mart kuni Navoiy viloyat Karmana tumani O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi raisi o'rinbosari R. Mahmudovning sayyor qabulida bo'lib, ularga taqdim qilgan kassatsiya shikoyatlarimga 2021 yil 17 may kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi apparat rahbari J. Yo'ldoshevning imzosi bilan hozirda sud qarorlaridan norozi bo'lib, Oliy sudga yo'llagan shikoyatingiz jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atiga qabul qilingan. Murojaatingizni o'rganish natijasi yuzasidan qonunda belgilangan tartibda ma'lum qilinadi degan mazmunda javob xati berilgan. Bu javob xatlari qaysi biriga ishonishni, boshimni qaysi devorga urishni ham bilmayman. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi raisining o'rinbosari sayyor qabulida topshirgan kassatsiya shikoyatimga 2021 yil 30-iyul kuni Oliy sud sudyasi X. Egamberdiyevning imzosi bilan menga nisbatan bo'lgan jinoyat ishlari bo'yicha Navoiy viloyat sudidan 2021 yil 30-iyul kuni pochta orqali yo'naltirilgan bo'lsa-da, jinoyat ishim sudya X. Egamberdiyev tomonidan o'rganilmasdan menga siz tomoningizdan keltirilgan vajlar yana bir bor batafsil o'rganib chiqilib, sud qarorini sizga oid qismi qonuniy deb topildi. Sud qarorlarini bekor qilish uchun asoslar aniqlanmaganligi sababli shikoyatingiz qanoatlantirilmasdan qolganligini ma'lum qilinadi degan mazmunda javob xati berilgan. Buni qanday izohlashni bilmadim. Hurmatli Shavkat Miromonovich, so'zimni yakunida shuni sizga aytmoqchimanki, O'zbekiston Respublikasida haqiqatni yuzaga olib chiqish juda qiyin. Chunki siz ishongan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi rahbariyati va Oliy sud sudyalarini insonlarni taqdiri va ularning oilasini istiroblari umuman qiziqtirmaydi. Ular faqatgina fuqarolarni ma'naviy tomondan ezish, xo'rlash uchun shu lavozimlarga tayinlanganlar. Agarda shunday insonlar bo'lmasalar, bir holatda ishtirok etgan bir xil vazifasini bajargan va bir kishini olib kelishda ishtirok etgan ikki nafar IIB xodimidan biri O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi tomonidan oqlanib, biri aybli deb topilishi mumkinmi? Bundan tashqari, Oliy sudning sudyalari tomonidan meni kassatsiya shikoyatimga keltirilgan vajlarim jinoyat ishi materiallari bilan birgalikda o'rganilmasdan bir kunning o'zida ikkita sudya tomonidan ikki xil mazmundagi javob xati yuborilishi mumkinmi? Yoki Oliy sudning sudyasi X. Egamberdiyev tomonidan 2021 yil 28-iyun kuni chaqirilgan jinoyat ishini talab qilib olish to'g'risidagi ajrimni jinoyat ishlari bo'yicha Navoiy viloyat sudiga 26 kundan keyin yuborilib, 30-iyun kuni pochta orqali jinoyat ishi Oliy sudga yuborilgan bo'lsa-da, pochta orqali hali yetib bormagan jinoyat ishi bo'yicha javob xati yuborilishini qanday tushunish mumkin?
Qachongacha bu ko'zbo'yamachiliklarga chidash mumkin? Yuqoridagilarni inobatga olib, meni ushbu murojaatimni o'z nazoratingizga olib, menga nisbatan bo'lgan jinoyat ishini O'zbekiston Respublikasi Oliy sudiga chaqirib, shikoyatimdagi ko'rsatilgan har bir vajibni xolisona va to'liq tekshirilishini ta'minlab, menga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi yuzasidan qabul qilingan barcha sud qarorlarini bekor qilib, meni harakatlarimda jinoyat alomatlari yo'qligini sababli jinoyat ishini menga nisbatan bo'lgan qismini O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasiga asosan harakatdan tugatilishiga va meni oqlanishimga hamda ota-onam va xalqim oldida yuzim yorug' bo'lishiga, yana IIBA organlariga ishga kirib, ishlab, jinoyatchilikni oldini olib va ona vatanimga sidqi dildan xizmat qilishimga amaliy yordam berishingizni so'rayman. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining 2018-yil 24-avgustdagi dalillar maqbulligiga oid jinoyat protsessual qonuni normalarini qo'llashning ayrim masalalari to'g'risidagi 24-sonli qarorning 1-bandida sudlarning e'tiborli shaxs uning jinoyat sodir etishda aybdor hisoblanishi haqidagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida mustahkamlangan aybsizlik prezumpsiyasiga rioya etish zarurligiga qaratilishi lozimligi, shu munosabat bilan surishtiruv dastlabki tergov organlari va sud tomonidan har bir jinoyat ishini yuritishda jinoyat protsessual qonuniy normalariga qat'iy amal qilish shartligi to'g'risida O'zbekiston Respublikasining Jinoyat protsessual kodeksining 11-moddasida belgilangan tartiblarga belgilangan talablarga shu jumladan dalillarni to'plash, tekshirish va baholashda og'ishmay rioya etish muhim ahamiyat kasb etishi, surishtiruvchi, tergovchi, prokuror va sud tomonidan qonun normalarini aniq bajarishdan va unga rioya qilishdan har qanday chekinish u qanday sababga ko'ra yuz berganligidan qat'iy nazar shu yo'l bilan olingan dalillarni maqbul emas, yaroqsiz deb topilishiga olib kelishi, maqbul bo'lmagan dalillarni yuridik kuchga ega bo'lmay ulardan Jinoyat protsessual kodeksining 82-84-moddalarida nazarda tutilgan holatlarni isbotlash uchun foydalanish hamda ularni ayblov asosiga qo'yish mumkin emasligi belgilangan. Hurmatli Shavkat Miromonovich, men 2018-yilning 18-aprel kuni Sherigim Sultonov Feruz Ahmadullayev bilan bir epizodda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining bir xil moddalari bilan sudlanganman. Va Sherigim 2019-yil 25-dekabr kuni Oliy sud raisati tomonidan oqlandi. Menga nisbatan qismi esa ko'rilmasdan qoldirilgan. Shundan so'ng men siz tomoningizdan tashkillashtirilayotgan sayyor qabullarda arizalarimni Oliy sud raisi va o'rinbosariga 5 marta ariza berib keldim, lekin hech qanday ijobiy natija bo'lmayapti. Jumladan sayyor qabulida 2021-yilning 14-mart kuni Buxoro viloyati Buxoro shahrida tashkil etilgan sayyor qabulida Oliy sud raisi o'rinbosari I. Muslimovga kassatsiya tartibida ariza berganimda menga I. Muslimov, arizangiz qonuniy ko'rib chiqiladi degandi. 2021-yil 19-mart kuni Navoiy viloyat Karmana tumanida sayyor qabulida Oliy sud o'rinbosari Mahmudova Raboxon Anvarovna kassatsiya tartibida ariza berganimda qanday qilib sheringiz oqlanib siz oqlanmay qolasiz, siz ham oqlanasiz degan edi. Ammo lekin Oliy sud sudyalari tomonidan mening arizam qonuniy o'rganib chiqilmayapti. Aksincha bir xil mazmundagi javob xatlar jo'natish bilan chegaralanmoqdalar. Xolos. Bunga asos 2021-yil 26-aprel kuni Oliy sud sudyasi Madumarov tomonidan meni kassatsiya tartibida shikoyat arizam har doimgidek qanoatlantirilmasdan qoldirilganligini to'g'risida g'oyili qonuniy javob xati keldi va Oliy sud sudyasi Fayziy tomonidan ham 2021-yilning 26-aprel kuniga chislo bilan javob xati keldi. Ushbu javob xatida esa mening kassatsiya tartibida bergan arizam o'rganishdaligi ko'rsatilgan. Bu bir-birini rad etuvchi bu javob xatlarini qaysi biriga ishonishni ham bilmay qoldim. Menda katta lavozimlarda ishlaydigan tanishlarim va pulim yo'qligi uchungina oqlanmay qiynalib yuribmanmi? Nahotki davlat xavfsizlik xizmati laxmachilari ishtirokida dunyo yuzini ko'rgan soxta ayblovni orqali dunyo yuzini ko'rgan qalbaki jinoyat ishini yo'q qilishdan ko'ra ona vataniga chin dildan xizmat qilgan bir ofitserni hayotini, karyerasini sindirish osonroq bo'lsa deb o'ylab qolaman. Sizdan ushbu arizamni qonuniy ko'rib chiqishda amaliy yordam berishingizni iltimos qilib so'rayman. Yuqoridagilarni inobatga olib, menga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi yuzasidan sud hukmi va ajrimlarni bekor qilib, meni harakatlarimda jinoyat alomatlari yo'qligi sababli jinoyat ishini menga nisbatan bo'lgan qismini ham
O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasiga asosan harakatdan tugatib, meni oqlanishimga ko'mak berishingizni umidvor qilib qolaman. Sizga ishonch va hurmat bilan Ilhom Hojiyev.